Bunday noma'qul yerda qizaloq nima qilib yuribdi? Men tappa bosardim. Bak, hoziroq kechirim so'ra undan. Aks holda u Sehrli so'zni aytmay kerak. Kechiring. Burning bilan nafas ol. Negadir burnim ishlamay qoldi. Hoy, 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 o'zingni bos. Kechirim so'radi-ku. Bor, bora qol. Kichkintoyingni asra, xo'pmi? O, mahsulotga qo'l tegizish mumkin emas. Mahsulot? Demak, sen tungi kapalakmisan? A? Topdik. Bolaliging qiyin kechgan, a? Otam men tug'ilmay turib tashlab ketgan. Meniki esa onam bilan tanishmay turib. Yuzingga sigaret bosib o'chirishgan. O'chirishni boshqa yo'li bormi? Meni kesishgan. Tanish xola. Amakiymi? Amakilar ichib olib urgan. Bolaligim javon ichida o'tgan. U men uchun misli haligi Yotoq bo'lgan. Men kir yuvish mashinasi ichida yashaganman. Qoyil, kir yuvish mashinangiz bormidi? Men oylab kiyimimni yuvmasdim, a? Yomg'ir yoqqanda yuvib olardim. Shu bahona.